Sizlar bilan Niko. Mono bazada o'ynaymiz bugun. O'ldiraveraymi o'zimni, qarang, do'stlar. Shunday ishtonim bor meni. O'lib ketdim, do'stlar. Boshqa bazalar ko'rsataman hozir. Qaysi ikkinchi baza mana. Uyim bor. Hozir chiqib ko'rsataman. Qayerdan chiqadi? Ha, bo'ldi, bildim. Kim ko'rgan bo'lsa ham, biror ham ko'rgan ekan. Bu ichida bitta fakel bor. Desa mingta ekan u fakelni. Sandiqchasida nima bor ekan? Yaxshi. Do'stlar, kanalga obuna va like bo'lib qo'yamiz. Eshitdinglarmi, do'stlar? Yangi baza o'tamiz. Hamma bazamiz ko'rsatib chiqaman. Uchinchi bazam. Bunda hech balo rivojlanmagan mana. Hozir to'rtinchi bazam ko'rsataman. Mana to'rtinchi bazam. Bu qayt. Bunda ham hech o'zi qilmaganman. Bu bazam ikkita bazam o'chirib tashlayman. Buriyam uchinchi bazam. Bunda rivojlanganman. Bu yerda uy quryapti. Uy qurganman. Tomir yopishim kerak. Chaq nima bo'ldi? Chaq 2 ming bo'ldi. Chaq nima bo'ldi? Do'stlar, hozir bu narigi vazaga o'taylik. U vaza boshqacha g'alati ekan. To'rtinchi vaza. Bunda poyezd uchamiz, poyezd. Poyezdim qayerda qoldi mana? Qolishdida. Mana ekan. Hozir do'stlar, hozir yomon chatda bu. O'zim ko'rganman-da bu qo'llarim bilan. Meni bitta ukam bordi, qurishdan bilmaydi narsa. Oddiy Minecraftda qiroli menman, do'stlar. Narsa kommentga yozsanglar, qanaqa Minecraft o'ynashinglarni aytaman. Eng zo'r Minecraftlarim bor. Mini 100 mingga ochgan Minecraftim bor. Ash Minecraftni ham ochsanglar bo'ladi, 100 mingga ochiladi. Men kartamga pul tashlab bersanglar, ochib beraman, do'stlar. Video qalaysiz? Yaxshi, qanday? Video olyapsizmi? Ha, mana-da shu bot o'yinchi. Gapirib qo'ying. Barcha-barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan men Niko. Ko'rdingizmi botchada? Niko. Jim turing, Niko. Hozir 5-vazar ko'rsatay. Hey. Tugab ekan do'stlar, bo'pti, xayr.